Chiroyli qiz, nima qilibdi? Olaver nima? Tabiska dekumani onayni sikir shabichi. Kim? Shabi. E, Shabi senga tegmaydi, onangniski ебан, блядь. Долбоёб. O maniki-ku. Ye. Shabi Shabi Aymanko. Ey, buni nima o'sha yerda Qashqadaryodan qizlar ko'pku, nima uylantirmaysizlar buni нормальный bir qizga? Turmushga chiqmagan qiz, o'ziga mos keladigandan. Ko'chada yursa borku, mana ko'chada yuradi, hamma qarab, hamma unga o'zi gap otib yuriydi. Buni o'zi aytadi, man ichaman, kayf qilaman deydi, man deydi, qiz kerak emas нахуй deydi. Hayotim, shirin hayotimni buzmayman нахуй deyapti. Shirin hayotimni mana. Qo'toqboshmi bu jinni, bu miyangga sikin гандон, ey. O'sha yerga qizlar ko'p, ey. Блядь, bittasiga uylan. To'yini qilay, to'yimni qilay, bitta ko'pkarini berik qilay. Hozir Ali ham aytish qilyaptiki, manga jo'ra deyapti, ha. Hammasini gapi ko'r, dovdaska hammasini man o'zim dovdaska qilib beraman. San просто shu keyin Joker keldi. Joker dediki, ha dedi. Давай deyapti, Aliga deyaptiki, давай restoran pesaran. Ali deyaptiki, man ham qarab o'tirish qilmayman deyapti. Просто bu yo'q deyish. Нахуй kerak лишний геморрой. Лишний геморрой bilan. Лишний геморрой. Agar uylanaman desa, onasini ham sen O'zbekistonda bitta to'y qilamiz nasib bo'lsa, bitta to'y qiladi O'zbekistonda. Uchta gul. Ha. Молодец. Лишний геморрой. Uchta gul. Лишний геморрой. Uchta gul odamlar. Gul yo'qmi, urib o'tiringlar. Bular boy, ey, menga pul kerak odamlar. Urib o'tiringlar mayda-chuyda. Tog'a.